30-avgust yangi haftaning 1-kuni. Mustaqilligimizning 30 yilligi bayrami arafasi. Kelajakda bu kunni bir qator yurtdoshlarimiz yana alohida quvonch bilan eslab yurishadi. Boisi aynan shu kunda ular o'zlari munosib bo'lgan yuksak davlat mukofotlarini prezident Shavkat Mirziyoyev qo'lidan qabul qilib olishdi. Bu safar oliy davlat mukofotlari bilan mamlakatimizda madaniyat va san'at, adabiyot, ommaviy axborot vositalari sohasini rivojlantirishga ulkan hissa qo'shgan bir guruh marhum ijodkorlar ham taqdirlangani yana bir oliy janob ishlardan biri bo'ldi deyish mumkin. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Hamma intilishlarimiz mana shu xalqimizni rozi qilishga bag'ishlangan. Eng katta vazifamiz yoshlar, yoshlar, yana bir marta yoshlar. Har yili biz mukofotlar beramiz. Har bir mukofot olgan inson, bilasizmi? Bu kattami, kichkinami, qahramonmi, u e'tibor. O'zbekiston qahramoni unvoni bilan Ahmedov Muhammad Ismatovich. Ayupov Shavkat Abdullayevich. Prezidentimiz Ko'ksaroy qarorgohidagi o'z nutqini quyidagi mazmundagi so'zlar bilan boshladi. Mukofotlash to'g'risidagi farmonga imzo chekish og'ir masala, chunki hamma tavsiya qiladi. Mas'uliyat esa bir insonning zimmasida. Shu inson xalqni rozi qilish uchun imzo chekadi. Xalqimiz mukofotlanganlarni ko'rib, munosib va oliy janob insonlar taqdirlanibdi deyishi lozim. Haqiqatan ham bu safar davlat mukofotiga loyiq deb topilgan insonlarning soni juda ko'p va qamrovi o'ta keng edi. Avvalambor qadrli va aziz vatandoshlarim, bugungi mana shu tantanali yig'ilishda qatnashchilari, men sizlarni hammalaringizni ko'rganimdan mehr ko'zda deydi, ko'rganimdan sizlar bilan mana shunday jonajon vatanimizni buyuk bayrami, mana shu har bir millat, har bir davlat albatta o'z istiqlolini har bir kunini sarhisob qiladi. Jonajon vatanimizni istiqlolimiz ham mana shu 30 yilligini tantanali ravishda mana shu kutib olishimiz, xalqimizni rozi qilishimiz, hamma sohalarda har bir oilaga, har bir mahallaga, har bir qishloqqa kirib borishimiz albatta mana shunday xalqimizni kayfiyatini ko'tarish, yana takror aytaman, hamma intilishlarimiz mana shu xalqimizni rozi qilishga bag'ishlangan. Bitta narsani aytamanki, yangi O'zbekiston degan ibora paydo bo'ldi butun dunyoda. Xalqimiz mana shu yangi O'zbekiston degan iborani bilasizlarmi, yuragi bilan qabul qilib mana shu yangi O'zbekistonga, ayniqsa mana shu yoshlarimiz harakatlarini ko'rib, ular munosib bo'lishga harakat qilganlari albatta bizga juda katta kuch, qudrat bag'ishlaydi. Har bir harakatimizda mana shu birinchi yangi O'zbekistonda qadamlar qo'yganimizdan boshlab eng katta vazifamiz yoshlar, yoshlar, yana bir marta yoshlar. Agar biz mana shu hozirgi shiddatli dunyoda o'z yoshlarimizni yo'lini topib, ularga ko'mak berib, ularga tarbiyasiga alohida e'tibor berib, ularni inontirib, ularni ishontirib, hozirgi voqealarga qandaydir munosib bo'lib tarbiya qilmasak, ko'p narsani biz yo'qotamiz va ko'p narsadan orqada qolishimizni hammamiz bilamiz. Aziz va hurmatli bugungi yig'ilish qatnashchilari, hamma sohalarda boshqalarga nisbatan buyukliklaringiz, fidoyiliklaringiz, o'zlaringizni qiynaganlaringiz uchun bugun mana shunday katta-katta marosimlarda 30 yillikda mana shunday munosib mukofotlar bilan sizlarni taqdirlash, bu sizlarni faqat va faqat sizlarni mehnatlaring, fidoyiliklaring, beparq bo'lmaganlaring, boshqaga nisbatan qandaydir o'z o'rinlaringni topish va hammaga namuna bo'lishlaring. Shu fursatdan foydalanib butun mana shu mukofotlanganlarni respublikamiz bo'yicha mana shu sizlarni timsolingizlaringda hammalarni tabriklab,
sıhhat salamatlik tilab, ularga bitta narsa baxt tilab, saodat tilab. Man har safar aytaman, baxt nima o'zi? Oilada tinchlik. Baxt nima o'zi? Xotirjamlik. Nevaralarimizni baxti kamolini ko'rish, nevaralarimizni mana shunday jo'shqin, men har safar aytaman, har birimiz bu yerda o'tirganimiz albatta sir bermaymiz, lekin farzandlarimizni, nevaralarimizni hozir bergan savollariga javob bera olamizmi degan savol albatta ko'pimiz kulib qo'yamiz, lekin ijobiy ayta olmaymiz. Ular ancha ilgarilab ketyapti. Biz tasavvur qilolmayapmiz, qanday jo'shqinlik bilan, qanday tezlik bilan zamon o'zgarayapti. Ana shu zamonga munosib bo'lish va mana shu farzandlarimizni, nevaralarimizni savollariga javob berish, men bekorga aytmayapman, yoshlarni tarbiyasiga katta e'tibor berishimiz. Shu bilan birga albatta nuroniylarimizga e'tiborimizni, albatta nuroniylarimizni mana shu duo fatihalari, albatta mana shu eng katta masala ko'p og'ir kunlarda ko'rgan nuroniylarimiz albatta har bir daqiqalarida bugungi kunda qadriga yetish, shukronaliklar aytishga hammamizni da'vat qiladi. Har yili biz mukofotlar beramiz. Har bir mukofot olgan inson, bilasizlarmi? Bu kattami, kichkinami, qahramonmi, u e'tibor. Mana o'zlaringda his etinglar, mana 2-3 kundan birin farmon chiqqandan keyin nevaralaring qanday quyosh chiqib sizlarni tabriklayapti. Umr yo'ldoshlaring qanday yana shu yoshlarda kelib tabriklayapti. Bu e'tibor motivatsiya bu har bir insonga, hammaga ham bu juda katta. Men millatimga, davlatimga, xalqimga, farzandimga, oilamga, mahallamga, hududimga kerak ekanman degan katta motivatsiya. Bu tabiiy bu. Shuning uchun albatta mana shu men har safar unvon olganlarga men juda katta minnatdorchilik bildirib, sizlar mana shu biz hozirgi yangi O'zbekistonni bugundan boshlab sizlar tashviqotchisizlar bo'lishlaring kerak. Tashviqotchi. Tashviqotchi deganim beparq bo'lmagan har bir narsaga beparq bo'lmasdan bolam, farzandim, qo'shnim, inim, enam, onam, otam yana bir marta shu beparq bo'lmaylik. Mana shu ertangi kunga munosabatimiz boshqacha bo'lishimiz kerak. O'zbekiston qahramoni bu eng oliy davlat mukofotidir. 24 avgust kunidagi prezident farmoni bilan 4 nafar inson mana shu ulug' mukofot bilan taqdirlandi. Ko'ksaroyda esa bu mukofot o'z egalariga topshirildi. Qishloq xo'jaligi sohasidagi uzoq yillik mehnati, so'nggi yillarda sohada amalga oshirilgan islohotlarga qo'shgan hissasi uchun Muhammad Ahmedov. O'zbekistonda ilm fanni, jumladan matematika fanini rivojlantirishdagi xizmatlari uchun olim Shavkat Ayupov. O'zining takrorlanmas ijodi bilan milliy san'atimiz ramzlaridan biriga aylangan Munojot Yo'lchiyeva. Zamonaviy o'zbek adabiyoti va tarjimonligi ustunlaridan biri Ibrohim G'ofurov. Assalomu alaykum aziz anjuman qatnashchilari. Assalomu alaykum muhtaram prezidentimiz. Sizlarni eng buyuk ayyom mustaqillik kunini bayrami bilan tabriklayman. Shunday kunlarni Allohim bizga buyuribdi, miyassar qilibdi. Başımız osmonda, qalbimiz shukronada. Muhtaram prezidentimiz bizni vatanimizni eng oliy mukofotiga sazovor ko'rganingiz uchun behad minnatdorchiligimizni bildirishga ruxsat bering. Yuragimizdagi hozir jo'sh urayotgan barcha hayajonlarning registrlarini ifodalashga mani tilim ojiz aziz do'stlar. Bir lutf qilishga ijozat bering, Shavkat aka. Mana bu hozir dunyoda eng buyuk yozuvchi hisoblangan Fyodor Mikhailovich Dostoyevskiyning
200 yıllığı nişanlanmakta. Man şu büyük adibni, büyük romanlarını 30 yıl içinde Özbek diline okurdum. Dostoyevski'ni Özbek diline söyletişke müyessar buldum. Muhtaram Prezidentimiz, beni köksümge takılgan bu âli nişanını, büyük Dostoyevski'ni köksüge takılgan nişan deb karışızını sorarım. Özbek halkının rahbarı dünyada birinci marta büyük yazıcının köksüge kahramanlık unvanını takıp koymakta. Bu arada biz kurmaklar ham su içip after emas onun tercümanı kahramanlık unvanına müyessar oldu. Her kim özü kayıl kalgan vakiyeler, hadiseler, keçinmeler hakkında sözleşke haklı. Ben Şavkat Akan'ı işige neme için kayıl kalgan ben? 5 yıl ilgari gelip prezidentlik stolunu açık havaga ap çıktılar. Halkımızın içige her damda kirip vardılar. Prezidentlik işini kabinette emas, oliygohlarning auditoriyalarda, kollejlarda, maktablarning sinfxonalarida, boshlang'ich ta'lim muassasalarida, fermer xo'jaliklarida, ko'llarda, orol bo'ylarida, Qoraqalpoqda, qanday sahrolarda shu farovonlik va erkinlikni ustuvor qilish uchun mana yurganlarını hammamız köz öngümüzde körüp duribmiz. Prezidentni birinci marta dünyada prezidentlik faaliyetini açık havaga alıp çıkışı bu misli körülmegen insaniyet hayatıda yangi hadisa. Ve bekarga memleketimizni yangi Özbekistan deyip atama yaptılar. Ve bekarga bu mamlakatni o'tmishida büyük taraqqiyot, büyük uyg'onishlar ro'y bergan edi. Mana endi 3-uchinchi uyg'onish siz bilan bizning hayotimizda boshlanadi deb bizga uqtirib bizni ishontirmoqda. Aziz do'stlar, bizning qalbimizga mana shunday ishonchlarni olib kirayotgan prezidentimizning umrlari uzoq bo'lsin. Peşanamızga Xudayım şunday bir dünyaga ahlakı hamidanı alıp kirayotgan prezidentni nasip kılgan ekan şükranamız, muhabbatımız çeksiz ve bundan keyin ham hiç kaçan bu kemaymaydı. Sağ olun. Mustaqilligimizning 30 yil arafasida mana shunday respublikamizdagi eng oliy unvonga loyiq topganingizdan men minnatdorman. Men o'ylaymanki, bu mukofot nafaqat menga, balki vatanimizdagi barcha olimlarga, xususan matematiklarga berilgan katta ishonch. Mana o'z ettiz shu oxirgi yillarda fanga, xususan matematikaga e'tibor juda katta bo'ldi. O'zingizning ikkita qaroringiz imzolandi. Ham fanni, ham matematika ta'limini rivojlantirish bo'yicha. Albatta, men o'ylaymanki, bu qarorlar o'z mevasini berib kelmoqda. Ijodatingiz bilan tarixdan bir misol keltirmoqchiman. Albatta, mana birinchi, ikkinchi Renessans to'g'risida gapirildi. Albatta, u bizning vatanimizda bo'lgan. Va albatta, birinchisida ham, ikkinchisida ham bu Renessansning asosida o'sha davrdagi matematika rivojlantirishi bo'lgan. Men o'ylaymanki, mana shuncha bizga bo'lgan, demak, e'tibor chet eldagi
hamkasblarimiz tomonidan ham katta baholanyapti. Mana yaqin kuni kecha mana bir eng mashhur matematiklardan biri menga shunday maktub yo'lladiki, rus tilida. Я наслаждаюсь мыслью о том, что президент Узбекистана так поддерживает и заботится о математике и математиках. Это самый надежный путь, который обеспечивает прогресс и развитие в науке и технике. Шуның өчен мен ойлыймынки, бу бүгенге мана бундай мукафатлар бизне ундан хам яхшы эшләшкә, өзебезгә лаек, өзебезне дәвам итәрдәгән vatanımızı ilmi salavatını kotaradığın yaşlarını tarbiyelişimiz gerek. Matematika bu üçüncü insansı driver'ı da kusablanadı. Şu sahada koldan kendince hizmet kılamız, şu öncesi aklıyımızdır, şu an drama. Rahmat. Hürmetli Prezident, avalambor menge menaşınday devletimizin oğlu unvonni bilan mukofotlanganligi uchun chin qalbimdan sizga minnatdorchilik izhor qilaman. Siz ko'p yillar davomida qishloq xo'jalikni barcha muammolarini bilgan holatda va ularni bartaraf qilish uchun oxirgi yillarda, mana oxirgi 5 yilda juda katta va ko'plab farmon va qarorlar qabul qilindi. Albatta bu qarorlar qishloq xo'jalikni ilm asosida jazdan rivojlantirish uchun bizga turtki bo'ldi. Endi qarang, klasterlarni hozirgina o'zingiz takrorlay, klasterlarni tashkil qilinishi, mahsulotlarni oxirigacha ularni qayta ishlash, shu bilan birgalikda oxirida fermerlarda shunday imkoniyat berdingizki, ular xohlagan klasteri bilan shartnoma qilish, bu esa fermerlarni juda quvontirib yubordi. Men bugun sizga buni ma'lum qilmoqchiman. Shu bilan birgalikda intensiv bog'larni tashkil qilish, ko'plab respublikamizda issiqxonalarni bo'lishi va gidroponika usulida mahsulot yetishtirish tushimizga ham kirmagan edi, xayolimizga ham yo'q edi. Mana bugun u joylardan shundoqa mahsulotlarni eksport qilib, fermerlarimiz, dehqonlarimiz katta manfaat ko'rmoqda. Ve iqtisodiy jihatdan baquvvat bo'lib bormoqda. Bu oliy mukofot barcha respublikamiz dehqonlari uchun berilgan mukofot deb bilaman. Bu mukofotni olganda meni kuchimga kuch, g'ayratimga g'ayrat qo'shildi. Bundan keyin ham sizga sodiq qolib, vatanimiz ravnaqi uchun, yoshlarning tarbiyasi uchun o'rnak bo'lib va xizmat qilaman. Men juda ham hayajondaman, chunki oddiy o'zbek ayoli, maqom ashlachisi mendek insonga mana shunday vatanimizning eng yuksak oliy mukofoti O'zbekiston qahramoni unvonini berganingiz uchun sizga mingdan ming rahmat deyman va sizga ta'zim qilaman. Bu mukofot faqat men uchun emas. Mana ma'ruzangizda aytib o'tdingiz, onalarni esga oldingiz. Onalarimiz omon bo'lsin. Ustozlarimiz omon bo'lsin. Mana shu menga berilgan bu buyuk mukofot mana shu yo'nalishda, maqom yo'nalishida ijod qilayotgan va mana shu kunlarni ko'rmasdan o'tib ketgan ustozlarimizni ham unvonini bilaman. Ular uchun berilgan unvonini bilaman. Siz mana maqom san'atiga juda ham katta e'tibor berdingiz. 2018 yilda Shahrisabzda juda ham katta xalqaro maqom anjumanini o'tkazdik. Dunyo O'zbekistonni tanidi. Yana bir bor maqomni tanidi. Maqom yana xalqimizni qalbiga yuragiga kirib bordi. Yoshlarimiz maqomni nolishidan, dardlaridan, nolalaridan ular oziq olishyapti. Farzandlarimiz mana
Davamlı festivaller böyle yaptı ki, bana şu festivallerde özlerinin iktidarlarını kursatıp, bütün dünya sahnelerine çıkıp geliş yaptı. Bu albatta sizin bana şundaki alıp öğretken siyaset İngiliz'in samarası, bana şu farzantlarımızı, geleceğini siz yaratıp bir yapsız. Bizge bana şundaki unvanını layıklı bir genekken siz kolumuzdan kegençe sizge ve yurtumuzge hizmet kılamız. Kança mihnat gerekirse umrumuzu ahire geçe küçük bilen kudu halası tayyarımız her kendi layıklarına, her kendi işlerine. Yani bir bari katta rahmat bayramlar bu varlık olsun. El yurt hurmati ordeni sohibiga aylangan Qoraqalpog'istonlik Qutlik Qo'shimbet va mukofot olar ekan o'zi raislik qilayotgan shahar shahridan prezidentga salomlar olib kelganini aytdi. Assalomu alaykum, hurmatli prezident, bugungi majlis qatnashuvchilari. Bizning Qoraqalpog'iston posyolkasi respublikamizning batistan yo'lovchilar kirib keladigan darvozasi bo'lib hisoblanadi. Bir vaqtlari atab aytadigan bo'lsam, 2016 yilga dein itibardan chetga qolib ұмыт қалған бір ауыл едік. Ауыл қалқы мәдениет сарайдың не екенін білмей, осындай жақсы күндердің болатынан үмітін үзген еді. Байрамларды, концертлерді қай жерге қолайлы болса, сол жерде өтетін едік. Неге құрметті президент, сіздің назарыңыз түсіп, 2018 жылы біздің поселкамыз ауыл абат бағдарламасына кірді. Ауылымыз абат ауыл бағдарламасына кіргеннен кейін түптен өзгеріп, адам танып болмас дәрежедегі гүзал бостанға айналды. Бұның үшін поселка халқы атынан құрметті президентімізге үлкен рахметіменен үлкен сәлемімді алып келдім сізге үлкен рахмет. Marosim davomida turli orden, faxriy unvon va medal olgan mukofotlanganlarning aksari minbarga chiqib hissiyotlarini bayon etishni istadi. Davlat rahbari esa barchani diqqat bilan tingladi. Bu yil yana bir xayrli ishga qo'l urildi. Prezidentimiz farmoniga muvofiq, mamlakatimizda madaniyat va san'at, adabiyot, ommaviy axborot vositalari sohalarini rivojlantirishga ulkan hissa qo'shgan bir guruh marhum ijodkorlar ham mukofotlandi. Marosimda bu mukofotlar ularning oila a'zolariga topshirildi. Shu tariqa Ko'ksaroy qarorgohidagi mukofotlash marosimi o'z nihoyasiga yetdi. Tinglashga muvaffaq bo'lganimiz barcha mukofotlanganlarning so'zida bu rag'batdan so'ng o'zlari his qilayotgan ishtiyoqni sezish mumkin edi.